Keling bugun ko'rsatuvni mana shu globusdan boshlaymiz. Bu Lixtenshteyn, Markaziy Yevropada, Avstriya va Shvetsariya o'rtasida joylashgan mamlakat. Bu yerda ishlab chiqarish korxonalari juda ham ko'p. Aholi soni esa 40 ming nafardan oshadi. Assalomu alaykum. Bu esa O'zbekiston, Markaziy Osiyoda aholisi eng ko'p bo'lgan davlat. Yaqindagina aholimiz 37 milliondan oshdi. Hududimiz esa 448.9 ming kvadrat kilometr. Lixtenshteynning maydoni esa 160 kvadrat metrni tashkil etadi. Xo'sh, O'zbekiston va Lixtenshteyn o'rtasida qanday o'xshashlik bor? Spikerlarimizdan javob olishdan oldin e'tiboringizni monitorga qaratamiz. Marhamat. O'zbekiston dengizga chiqish uchun nechta davlatni bosib o'tish kerak, bilasizmi? To'g'risini esimda yo'q hozircha. Ikkita yoki uchta davlat bor. Xabarim yo'q. Eng kamida ikkita. Afg'oniston, Xitoy. Uchta bo'lsa kerak. Hazirlar. Lavhani qaytadan qo'yishingizni iltimos qilamiz. Yurtdoshlarimiz tomonidan bildirilayotgan fikrlar. Umuman sayfadagi ushbu savol bilan sizga yuzlanmoqchiman va hozir yurtdoshlarimizga yangilik bo'lishi mumkin. Lixtenshteyn va O'zbekiston o'rtasida o'zi qanday o'xshashlik bor? Birinchi o'xshashlik shundaki, Lixtenshteyn ham bir katta bir Yevropa qit'asini, mintaqasini qoq markazida joylashgan. Bu shu deylik, Lixtenshteyndan kichkina davlat o'zi, aholisini ham soni kam, lekin shu joylashgan o'rni orqali Yevropani hamma davlatlari bilan kesishadi. Juda ko'p davlatlar bu yerdan o'sha temir yo'llari orqali, quruqlik yo'llari orqali va boshqa deylik kommunikatsiyalar orqali hammasi bog'langan. Bu bir, ikkinchidan bu mamlakat bunday olib qaraydigan bo'lsak, Yevropada joylashgan bo'lsa ham, o'sha Yevropani o'rab turadigan okeanlardan uzoqda joylashgan. Endi Markaziy Osiyoda keladigan bo'lsak, Markaziy Osiyo, jumladan O'zbekiston ham xuddi shunday deylik, markaz nafaqat Markaziy Osiyoni qoq markazi, balkim Yevroosiyoni qoq markazi hisoblanadi. Bu hududda ayniqsa bizning mamlakatimizdan Xitoydan kelayotgan yo'llar, Yevropadan kelayotgan yo'llar, sharqdan kelayotgan yo'llar, shimoldan kelayotgan yo'llar hammasi xohlasa xohlamasa geografik jihatdan markazda joylashganligi uchun kesishib o'tadi. Va yana bir tomoni bu yerda, bu Markaziy Osiyo davlatlari u yoki bu darajada aytishimiz mumkin to'liq, endi Qozog'iston bilan biz Turkmanistonni hisobga olmasak, dengizlardan baribir uzoqroqda joylashgan. Lixtenshteyn bilan o'xshashligi ham o'xshash tomonlari xuddi shunda. Chunki endi Kaspiy dengizi ham bunday olgan paytda baribir ichki dengiz hisoblanadi. Endi yana bir tomoni shundaki o'xshashligi. Lixtenshteyndan bitta chiqqan tovar yoki mahsulot yoki qandaydir delegatsiya kamida ular ham uchta mamlakatni bosib o'tib boshqa joyga chiqadi. O'zbekistondan ham, Markaziy Osiyodan ham shunday bir boshqa bir davlatga chiqmoqchi bo'lsangiz, bormoqchi bo'lsangiz, kamida uchta davlatni kesib o'tishingiz kerak bo'ladi. Mana o'xshashlik tomonlari. Va mana shu o'xshashliklar sabab ham bugun ham O'zbekiston dengizga chiqish imkoniyatlari biroz uzoqroqda dengiz joylashgani uchun ham yangi transport logistika yo'nalishlarini ochishga kerak va bu yo'lda qilinayotgan ishlar ham bor, qilinishi lozim bo'lgan ishlar ham bor. Bugun muhokamalarimiz aynan mana shu mavzuda bo'ladi. Navbatdagi savolga o'tishimiz mumkin. Va yana bir savol bilan yuzlanmoqchiman. Diversifikatsiyaning o'zi nima? Aynan bugungi mavzuimiz iqtisodiyotni diversifikatsiya qilish bilan bog'liq. Mana shu termin mohiyatini kengroq ochib bersangiz. Marhamat. Umuman olganda diversifikatsiya degan so'z bu ingliz tilida aytiladigan, qo'llanadigan atama hisoblanadi. Bu o'sha O'zbekistonning iqtisodiy munosabatlarini bitta manbaga qaratilganligini oldini olishdi. Iloji boricha bizda xalqaro iqtisodiy hamkorlarimizni va bu bilan iqtisodiy aloqalar o'rnatilgan davlatlarni kengaytirish diversifikatsiya deb ataladi. Transport yo'nalishlariga qo'llanadigan bo'lsak, masalan, hozir bizda shunday bir qator loyihalar mavjud. Masalan, shimolda janubga bog'laydigan shimol va janub koridori bor. Masalan, sharqni g'arbga bog'laydigan o'sha o'rta yo'lak nomi bilan mashhur bo'lgan koridorlarimiz bor va bu koridorlar ichida bir qancha yo'laklar bor. Bu diversifikatsiya orqali biz o'sha bizni dengiz yo'liga olib chiqadigan yo'llarimizning farqli ko'paytirish nazarda tutiladi. Va dengizga chiqish uchun bugun eng qulay yo'llardan biri albatta Afg'oniston orqali o'sha Eron va Pokiston portlariga chiqish yo'llarini aytsak bo'ladi. Bu borada qanday hamkorliklarni amalga oshirilmoqda? Qanday rejalarimiz bor? Yuqorida hamkasbimiz Aloviddin Kamilov ta'kidlab o'tganidek,
oxirgi 30 yil mobaynida O'zbekiston transport logistika munosabatlarida asosan shimoliy yo'lakka bog'lanib qolgan edi. Ya'ni shimoliy yo'lak deganda O'zbekiston jahon bozoriga chiqish uchun Rossiya va Belarusiya davlatlari orqali jahon bozorlariga chiqardik. Lekin hozirgi geosiyosiy vaziyatlarni ko'rib turibmiz. Xalqaro bozorga chiqishda ma'lum bir faqatgina bitta tarmoqqa bog'lanib qolish bu transport logistik xavfsizligiga juda ham katta putur yetkazadi. Iqtisodiyotni yanada moslashuvchanligini oshirish uchun bir qator yo'nalishlar ilgari surilmoqda. Davlatimiz rahbari tomonidan shu tashabbuslardan eng kattalardan biri bu Trans-Afg'on katta koridori hisoblanadi. Bu Trans-Afg'on koridorida hozirgi kunda temir yo'l qurish masalasi ko'tarilmoqda. Bu temir yo'l O'zbekiston, Afg'oniston, Pokiston davlatlari hududidan o'tib, Janubiy Osiyo birinchi navbatda, Janubiy Sharqiy Osiyo va Janubiy G'arbiy Osiyo davlatlariga va to'g'ridan-to'g'ri Fors ko'rfazi va Qizil dengiz orqali Yevropaga chiqish imkoniyatini ta'minlab beradi. Ushbu yo'lak haqiqatan ham ancha yillardan beri dolzarb edi va mana shu yo'lakni amalda oshirish uchun hozirgi kunda bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Moliyaviy masalalarda qaysi moliyaviy tashkilotlar bu narsani moliyalashtiradi va shu masalalar bo'yicha hozirgi kunda yaxshigina bir yutuqlarga erishdik. Xo'p, aynan transport koridori haqida gapiryapsiz. Bizning geografik joylashuvdan kelib chiqqan holda transport koridorlarini yaratish bo'yicha qanday fikrlaringiz bor? Bizda ozgina mana shu masalada jahonga chiqish bo'yicha ozgina muammo deymizmi? Aynan mana shu mavzu bo'yicha fikringiz. Transport koridorlarini yaratish masalasi bo'yicha. Umuman bu umuman bu masalada juda ham ko'p yo'nalishlar bor. Masalan, aytaylik, o'sha Afg'oniston Trans-Afg'oniston yo'lagidan tashqari, masalan, o'sha Xitoyni Markaziy Osiyo orqali G'arbga bog'lovchi o'rta yo'lak nomidan mashhur xalqaro Trans-Kaspiy koridor ham mavjud. Bu yo'lak ham juda muhim hisoblanadi. Agar bu yo'lak ishga tushadigan bo'lsa, Yevropani Xitoyga bog'laydigan yo'l hozirgi kunda 19 kun bo'lsa, bu muddat 12 kun, 15 kun bo'lishi mumkin. O'z navbatida bu o'zimizni tovarlarimizni jahon bozorlariga tez chiqarish imkonini beradi, tan narxini ham tushiradi va iqtisodiy o'sishimiz eksport uchun juda ham muhim hisoblanadi. Va yuqorida aytilgan ushbu loyihalar amalga oshadigan bo'lsa, O'zbekistonni yana qanday yutuqlar kutyapti? Rahmat. Biz bilamizki, hozirgi kunda jahon iqtisodi va jahon ishlab chiqarishi Osiyoga siljishi nuqtai nazaridan Osiyo mintaqasida, Janubiy Osiyo mintaqasida jadal rivojlanish ketmoqda va bu borada O'zbekistonni tashabbusi, ya'ni Trans-Afg'on yo'lagi haqida gap ketadigan bo'lsa, Trans-Afg'on yo'lagini xalqaro boshqa yo'laklarga bog'lagan holda hozirgi kunda Belarus, Rossiya, Qozog'iston, O'zbekiston, Afg'oniston, Pokiston yo'lagini rivojlantirish ishlari amalga oshirilmoqda. Undan tashqari O'zbekiston, Turkmaniston, Ozarbayjon, Gruziya, Turkiya yo'nalishlari, ya'ni Yevropa mamlakatlariga chiqish uchun ishlatilmoqda. Trans-Kaspiy marshruti deymiz, u yo'nalishlarda jadal ishlar olib borilmoqda. Markaziy Osiyo davlatlarini transport bog'liqligini amalga oshirish nisbatida bir qator bitimlar va kelishuvlarga oxirgi bir yil ichida erishildi va o'z amaliy tasdiqini hozirgi kunda topmoqda. Bundan tashqari biz bilgan Xitoy kuchli ishlab chiqaruvchi davlat sifatida bo'layotgan, ya'ni dunyoning ishlab chiqaruvchi fabrikasi sifatida yo'laklarni u ham rivojlantirishga qiziqadi va shu borada Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston yo'lagi ishga tushirilishi va uni qurilish masalalari yuzasidan keyin muzokaralar olib borilmoqda. Uch tomonlama loyiha ofislari tashkil etilgan va texnik iqtisodiy asoslari hozirgi kunda aynan bu ikki yo'nalishda ishlab chiqilib, hozir moliyaviy institutlarni jalb qilish ishlari keng amalga oshirilmoqda. Bu o'z navbatida respublikani davlat sifatida va katta iqtisodiy o'yinchi sifatida dunyo bozorida o'z o'rnini egallashga katta bir imkoniyat yaratadi. Rahmat javoblar uchun va oxirgi yillarda bilamiz, yaqin qo'shnilarimiz bilan, butun dunyodagi mamlakatlar bilan va ayniqsa yaqin qo'shnilarimiz bilan aloqalarimiz tobora mustahkamlanib bormoqda. Bu ham albatta mana shunday loyihalar tezlashishiga o'z hissasini qo'shmay qolmaydi, to'g'rimi?
Albatta, birinchi navbatda biz demak yuqorida aytilganidek dunyoga chiqishimiz uchun qo'shnilardan o'tib borishimiz kerak. Ikkita davlatdan chiqib, keyin dengizga chiqib qolamiz. Kamida 3 ta davlatdan o'tamiz. Deylik, masalan, bugungi kunda agar biz eng uzoq yo'l tovarimiz O'zbekistondan chiqsa, 24 kunga jahon bozoriga yetib boradi. Eng uzoq bilan, eng kam bilan demak 3 kunga yetib boradi. Lekin yuqoridagi aytilgan loyihalar amalga oshsa, biz dunyo bozoriga okean orqali 2 sutkaga chiqishimiz mumkin. Lekin hozir yuqorida ham aytildi, bu bo'yicha ham siyosiy jihatdan, ham tashkiliy jihatdan, ham iqtisodiy, huquqiy jihatdan juda katta tizimli ishlar amalga oshirilyapti. Lekin bu ishlarning amalga oshirishining birinchi sharti qo'shnilar bilan deylik yaxshi munosabatda bo'lish, do'stona munosabatda bo'lish. Shuning uchun ham bizning tashqi siyosatimizda Markaziy Osiyo davlatlari deylik eng ustuvor yo'nalish deb tan olingan va e'tirof etilib shunga amal qilinyapti. Nima uchun? Demak, har qanday iqtisod jihatdan har qanday tovar chiqish uchun ham qo'shning tinch bo'lsa bo'lmasa chiqmaydi. Ikkinchidan transport aytilyapti, mana o'tadi jahon transport, lekin hammasi xohlaymizmi, xohlamaymizmi, mana shu 5 ta mamlakat bilan bog'liq bo'ladi. Territoriyasidan o'tadi, kirib keladi, yo ishlab chiqarilgan mahsulotlarni birgalikda jahonga olib chiqish uchun bo'ladi. Mana shu jihatdan ham iqtisodiy yaqinlik kerak bo'ladi. Bundan tashqari bir narsani aytib o'tish kerakki, bu ishlarni amalga oshirish uchun birinchidan siyosiy tinch totuvlik, xavfsizlik ta'minlangan bo'lishi kerak. Mana shu uchun ham bizning prezidentimiz shu 2017 yildan buyon tashabbus bilan chiqib, Markaziy Osiyo rahbarlari maslahat kengashini muloqot guruhini tuzish bo'yicha taklif bilan chiqqan edilar. Mana shu hozirgi kunda shu kungacha shu guruh juda samarali mexanizm, samarali muloqot guruhi sifatida shakllanib, nafaqat Markaziy Osiyoda, balkim butun dunyoga o'ziga xos bir imij yaratdi va bizga nisbatan qiziqish haddan tashqari ortib boryapti. Bu yerda ikkita sabab bor. Birinchidan, yuqorida aytganidek, mana shu Markaziy Osiyoda mavjud bo'lgan shu paytgachagi barcha muammolarni chegara bo'yicha, savdo bo'yicha, boshqa sohalar bo'yicha yechib tashlanganligi natijasida mintaqaning bir yagona subyekt sifatida shakllanishi bo'lsa, ikkinchidan o'sha dunyo mamlakatlarida ham hozir ularning o'zida ham turli xil tayinliklar paydo bo'lib, sharqqa tomon yuqorida ham aytilgan kelishi natijasida bu yerdagi bo'lgan muhitni ko'rib, shunga qiziqish va amaliy harakatga kirishilgan. Bu yerda albatta shu O'zbekiston tomonidan amalga oshirilgan ma'lum darajada shu bag'rikenglik, tolerantlik natijasida yaratilgan shu yaxshi qo'shnichilik sabab bo'lyapti. Katta rahmat javoblar uchun. Yana bir savol, bugungi kunda o'z mahsulotlarini eksport qilayotgan tadbirkorlar aynan qaysi transport orqali yuklarni olib ketishmoqda? Asosan O'zbekistonda asosan hozirgi kunda eng rivojlangan transport tashuv vositasi bu temir yo'l hisoblanadi, ya'ni eng katta obyomlar deymiz, shuni temir yo'l tashiladi. Lekin bu birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda avtotransport bilan yuklarni yetkazib berish hozirgi kunda o'z o'rnini egallab kelmoqda. Sababi yuk sotuvchilar, ya'ni eksportyorlar va yuk qabul qiluvchi importyorlar tomonidan qo'yiladigan bir qator talablar aynan avtomobilga bo'lgan ehtiyojni hozirgi kunda keltirib chiqarmoqda. Shu sababli avto va temir yo'l multimodal yo'nalishlarda tashuvlar hozirgi kunda o'z o'rnini kasb etgan va rivojlanishi jadal ravishda davom etmoqda. Avtotransportga kelib, avtotransportda temir yo'ldan farqli joyi shundaki, temir yo'l tashuvlar muayyan stansiyadan stansiyagacha bo'lgan jarayonni o'z ichiga oladi va u yerda yuklab olish va yuklab tushirish operatsiyalari va yetkazib berish bilan bog'liq operatsiyalari va vaqt nisbatida ko'riladi. Avtomobil transporti tashiladigan yuklar esa, deylik, bir misol agrologistika hisobida oladigan bo'lsak, deyarli daladan mashina yopiladigan bo'lsa, plomba ilinib, to sotib oluvchining eshigiga davr bo'lgan vaqt mobaynida transport vositasi ochilmasdan bu chegaralardan harakatlanib o'tib, temir yo'l bora olmaydigan hududlarga tramp avtotransport vositasi boradi. Xo'p, temir yo'l haqida gapiryapsiz. Qirg'iziston, Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'li qurilishining ahamiyati nimada deb o'ylaysizlar? Men O'zbekiston, Qirg'iziston, Xitoy temir yo'li O'zbekiston uchun juda ham strategik ahamiyatga ega. Jumladan O'zbekiston 2030 strategiyasida ham muhim shartlardan biri sifatida ko'rsatilgan.
Hozir kunda bilamiz, Xitoy juda katta bozor. Xitoy bilan biz savdo qilishda asosan Xitoydagi Xorgos punkti orqali, Qozog'iston orqali biz savdo sotiq ishlarini amalga oshiramiz. Ya'ni Xitoy bilan to'g'ridan-to'g'ri yo'l yo'q. Bu temir yo'lning qurilishi Xitoy bozoriga to'g'ridan-to'g'ri chiqish imkoniyatini yaratadi. Ya'ni birinchidan bu temir yo'l istiqbolli temir yo'l quriladigan bo'lsa, mahalliy ishlab chiqaruvchilarimizni yoki bo'lmasam dehqonlarni mahsulotlarini tan narxining tushishiga va Xitoy bozoriga nisbatan tezroq va moslashuvchanroq kirishiga yordam beradi. Hozir ushbu jarayonlar qaysi bosqichda? Ya'ni shu temir yo'l qurilish jarayonlari. O'zi bu temir yo'l 30 yillik bir loyiha hisoblanadi, lekin afsuski mana shu orada bir to'xtab qolgan bosimlar tufayli bu to'xtab qolgan edi va oxirgi yillarda shu uchala davlat bu temir yo'lni ahamiyatini anglagan holda qurish masalalari uje texnik masalalar aniqlandi, qancha mablag' ketadi. Bu narsa aniqlashtirildi. Hozirgi kunda asosiy muammo shu moliyalashtirish masalasi bo'lib qolmoqda. Bu temir yo'lning asosiy qismi Qirg'iziston yo'l Qirg'iziston hududidan o'tadi. O'zbekistondan bor yo'g'i 50 km, ya'ni O'zbekistonga unchalik iqtisodiy bosim yuklanmaydi. Shu nuqtai nazardan Qirg'izistonga moliyaviy rag'batlantirish va Qirg'iziston uchun moliyaviy boshqa alternativ resurslar topish birinchi asosiy to'siqlardan biri bo'lib qolmoqda. Agar mana shu to'siq amal yechiladigan bo'lsa, bu temir yo'l qurilishi 5 yil mobaynida qurib bitkaziladi va Xitoy bilan aloqalar o'rnatiladi. Lekin jarayonlar ketyapti. Jarayonlar boshlangan allaqachon. Va qo'shimcha qilay. Qo'shimchalarni hozir tanishdan keyin davom ettiramiz va yurtdoshlarimizga eslatib o'tmoqchimiz, biz jonli efirdamiz. Siz ham o'z savollaringizni to'g'ridan-to'g'ri yuborishingiz mumkin. Savollaringizga esa javobni aynan tanishdan so'ng olasiz. Renesans minbarida jonli efirdagi muhokamalarimiz davom etadi. Va Sayfiddin aka, marhamat qilib yuqoridagi fikrlaringizni davom ettirishingiz mumkin. Ha, men qo'shimcha qilib aytmoqchi edimki, bu yerda mana shu davlatimiz rahbarining olib borayotgan faol tashqi siyosati natijasida keyingi paytda shu deyiladigan yaqin sharq mamlakatlari, Ko'rfaz mamlakatlari, arab mamlakatlari bilan ham turli sohalarda shartnomalar tuzildi, bular amalga oshirilishga kirishildi. Mana hozir 3-4 kundan buyon Dohada shu Qatar mamlakati mana shu yuqoridagi aytib o'tilgan temir yo'llarni qurish bo'yicha mablag' ajratish bo'yicha amaliy muzokaralar boshlab yuborgan. Bu shu ayniqsa shu Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston orqali o'tadigan temir yo'lga asosiy moliyaviy ishtirokchilardan biri bo'lish bilan Qatar tomoni faol harakat olib borayotganligini aytadi. Bu ham albatta yaxshi yangiliklardan va bizda hozir navbat mana shu mavzu bo'yicha bir lavha bor, monitorga e'tiboringizni qaratamiz. Transport vazirligining bizga ma'lum qilishicha, 2023 yil davomida 1.138 milliard tonna yuk tashilgan. Xalqaro yuk tashish hajmi esa 63.4 million tonnadan oshgan. Bu 2022 yil bilan solishtirganda sonlar 118.2% ga yuqorilaganini ko'rsatadi. Yil davomida 32.7 million tonna yuk O'zbekiston hududiga olib kirilgan, 17 million tonna yuk esa mamlakatdan olib chiqilgan, ya'ni eksport qilingan. 13.7 million tonna yuk esa O'zbekiston hududi orqali tranzit tariqasida tashilgan. Yuklardan tashqari o'tgan 365 kun davomida 6.145 milliard yo'lovchi o'z manziliga yetkazilgan. O'zbekiston hukumati tomonidan kelajakda raqamlar ko'lamini kengaytirish, logistika bilan bog'liq muammolarni bartaraf etish maqsadida ko'plab davlatlar bilan muzokaralar olib borilmoqda. Turli memorandumlar imzolanyapti. Ya'ni O'zbekistonni Xitoy bilan bog'lovchi Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'lini ishga tushirmoqchi. Natijada esa masofa 900 kilometrga qisqarib, yetkazib berish muddati 7-8 kunga tezlashadi. Ana shunday manfaatli o'zbek mahsulotlarini jahon bozoriga olib chiquvchi yo'llar bugun juda zarur. Bo'lganda ham xavfsiz va tezkorlari kerak. Va lavhani tomosha qildik. Aynan mana shu temir yo'l haqida biz yuqorida, demak, spikerlarimizning fikrlarini eshitdik va Bobur aka sizga savol. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Afg'oniston bilan amalga oshirilayotgan iqtisodiy aloqalar haqida sizning munosabatingiz qanday? Afg'oniston albatta bizni qo'shnimiz. Bilasizki, qo'shnilar tanlanmaydi. Va bu yerdagi vaziyat ahamiyati ikkinchi darajada. Chunki bugungi kunda aynan Afg'onistondagi oddiy fuqarolar, yaqinda bo'lgan tashrifimizda tadbirkorlar va mutasaddilar bilan gaplashganimizda ular O'zbekiston haqida yaxshi fikrda, ya'ni O'zbekistonni salohiyatli, nisbatan rivojlangan davlat sifatida ko'rishadi.
aynan O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulotlar, hattoki elektronika mahsulotlariga juda katta qiziqish bildirishdi. Chunki ular Xitoydan mahsulot olib kelish imkoniyati mavjud, lekin solishtirganda bizdagi talab tamoyillariga qaraganda bizda ishlab chiqarilgan mahsulot ularni ko'proq qiziqtiryapti. Va har xil ma'lumotlarga qaraganda ularda ham 32 milliondan 40 millionga qadar aholi yashar ekan. Ularni hammasi yashash kerak, kiyish kerak. Aynan shu mahsulotlar O'zbekistonda hozirgi paytda ishlab chiqarilyapti. Endi yana mahsulotlar uchun katta bozor desak bo'ladi. Katta bozor desak bo'ladi. Ma'lum qiyinchiliklar mavjud. Bank o'tkazishmalari ularga o'xshagan mavjud muammolar yechilyapti. Chunki O'zbekiston hududida Hayraton degan bir savdo markazi tashkil qilinyapti. U yerda iqtisodiy erkin zona. Hattoki u yerda gospitallar qurilyapti. Toki u yerdagi aholi kelib bemalol bir oy mobaynida o'zini davolashi mumkin. Endi faqat Afg'onistonning o'zi emas, Afg'oniston yo'li orqali Tinch okeaniga chiqish imkoniyati bor. Biz hisoblaganimizda eng kam muddat o'sha katta yuk mashinalarida o'sha yo'l orqali dengizga chiqar ekan. 8 kun, bor yo'g'i 1 haftada katta yuk mashinalarida o'zimizda mahsulotlarni u yerga chiqarishimiz mumkin. Endi bu qanaqa imkoniyat beradi degan savol. Mana Xitoy misolini keltiradigan bo'lsak, Xitoyda hozirgi paytda yagona yo'l, yagona makon dasturi amalga oshirilyapti. U davlat o'sha qo'shni davlatlar, biz kabi Qirg'iziston kabi davlatlarga iqtisodiy manfaat keltirish orqali o'zining mahsulotlarini Yevropa va uzoq davlatlarga eksport qilish yo'l bo'ljallayapti. Ya'ni bu yerda har tomonlama manfaatli shartnomalar bo'lyapti. Xuddi shu nuqtai nazarda Afg'onistonga ham u yerdagi vaziyat ikkinchi darajada. Chunki nima bo'lgan taqdirda ham afg'on xalqi uchun O'zbekiston bilan hamkorlik qilishi, logistik yo'llarni amalga oshirishi foydaliligini juda ham yaxshi bilishyapti. Chunki men o'zimning ikkinchi tashrifim, birinchi tashrifim 4 yil muqaddam bo'lgan. U yerda mutlaqo boshqacha muhit edi. Hozirgi paytda muhit o'zgardi. Lekin bizga bo'lgan, bizni iqtisodimizga, bizni hamkorligimizga bo'lgan munosabat aytarlik o'zgarmadi. Ular juda ham istashyapti va o'ylashimcha bu yo'lda biz o'zimizning mahsulotlarimizni bemalol xorijga eksport qilish imkoniyati bor. Chunki va bizga Telegram botga kelgan savol bor. Tasavvur qiling, mahsulot eksport qilinyapti. O'zbekistondan AQSh yoki boshqa Osiyo mamlakatlariga. Shu jarayonlarda qancha xarajat bo'ladi? Ya'ni u narsani tadbirkor bilish kerak deb o'ylayman, debdilar. Ya'ni xarajatlar ishga tushgandan so'ng xarajatlarimiz qanchaga kamayishi ham mumkin. Shu jihatga ham to'xtalishimiz mumkin. Aynan, juda ham yaxshi savol. Men endi davom ettiraman bu yo'ni. Bilasizmi, mana bugun aynan bugun O'zbekistonning aeroportida kargo xizmatida bizga narxlarni taqdim qilishdi. Ya'ni yuk samolyotlari va hattoki yo'lovchilar yuradigan, harakatlanadigan samolyotlarda ham u mahsulotlarni eksport qilish imkoniyatlarida aniq raqamlar berilyapti. Endi bu albatta eng qimmat narxlar, lekin shunga qaramasdan bugungi kunda O'zbekistonda meva-cheva mahsulotlarini agar eksport qilinadigan bo'lsak, bugungi kunga nisbatan ularni talab tamoyillariga mos ravishda bo'lsak, 5 barobar qimmatga sota olar ekanmiz. Bu yerda asosiysi muddat. Men bekorga 1 hafta deganim yo'q. Boshqa yo'l koridorlari orqali, masalan, Turkiya orqali, demak, Turkmaniston, Ozarbayjon, Turkiya orqali mahsulotni eksport qiladigan bo'lsak, 28-21 kun bo'lar ekan. Farqni ko'ryapsizmi? Bunda hozirgi paytda 1 kunni ham ahamiyati mavjud. Ahamiyati muhim. Marhamat, siz ham to'ldirishingiz mumkin. To'ldirmoqchi edimki, hozirgi kunda aynan bu yerda amaliy jihatdan so'ralmoqda. Endi tashuvni qaysi transport vositasidan tanlaganga bog'liq. Ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlariga olib borish uchun aynan tashuv multimodal ravishda bo'ladi. Quruqlik yerdagi transport vositasi tanlashi endi bu eksportyorga bog'liq. Avtotransport vositasi bilan Transkaspiy marshrutidan Yevropa portlariga va Yevropa portlaridan Amerikaga yetkazib berish muddati deyarli 45 kunni o'z ichiga oladigan bo'lsa, bir konteyner uchun taxminan o'rta hisobda 8-10 ming dollar xarajat mavjud. Ya'ni bu A nuqtada to Baltimor portidagi skladga yetib borgunga qadar bo'lgan jarayon, transportyorga jarayoniga shu tannarx belgilanish imkoni bor. Loyihalar ishga tushgandan so'ng loyihalar ishga tushgandan keyin aynan shu tannarx qisqarishi mumkin, taxminan 25-30%larga qisqarishini ehtimoli mavjud. Xo'p, bugungi bizda yana bir savol bor. Ushbu savolni esa bizga sun'iy intellekt taqdim etmoqchi.
Pokistonning Gwadar va Karachi portlariga O'zbekiston, Afg'oniston, Pokiston temir yo'lini qurish tashabbusini faol ilgari surmoqda. Bu yo'lning qurilishi qanday bo'lyapti? Ahamiyati nimada bo'ladi? Shu bo'yicha gapirib bersangiz. Marhamat. Albatta, bu yo'l O'zbekiston uchun juda ham muhim. Bu yo'llar qurilishi O'zbekiston tashabbusi bilan ilgari surilgan, o'sha aytganda, lekin bu yo'l ishga tushirilmagan, lekin ishga tushish jarayonida statistik ma'lumotlarga ko'ra, bu yo'l albatta bizda yo'l uchun ketadigan vaqtni qisqartiradi. Masalan, O'zbekiston bilamiz, qishloq xo'jalik mahsulotlarini ishlab chiqarish, ularni eksport qilishga katta ahamiyat beradi va bu bizni qishloq xo'jalik mahsulotlarimizda aynimasdan sifatni saqlagan holda bozorlarga chiqarishimizga yordam beradi. Bu bo'yicha har xil statistik ma'lumotlar bor, lekin temir yo'l agar ishga tushadigan bo'lsa, o'sha hozirgi kunda 35-40 kun ketadigan bo'lsa, uni 3-4 kunga qisqartirish mumkin. 3-4 kun vaqt ketishi mumkin o'z Markaziy Osiyodan o'sha Pokiston hududiga yetib olish. Yana bir qo'shimcha qilish imkoniyati bor. Bizda Trans-Afg'on yo'lagini hozir faqat temir yo'l nisbatida ko'rmoqdamiz, lekin avtotransport nuqtai nazaridan ahamiyat berilmayapti. Lekin shuni inobatga olish kerakki, 2021 yildan buyon O'zbekiston Respublikasi mahalliy milliy avtomobil tashuvchilari Afg'oniston orqali Pokistonga va Pokiston Karachi portlariga, Gwadar portlariga yuklarini hozirgi kunga qadar olib borish imkoniyatiga olib borilmoqda. Ya'ni bu jarayon doimiy jarayon, iterativ jarayon bo'lib kelmoqda. Statistika ham bor. Endi deyarli 901 million tonna yaqin yuk shu 2023 yil davomida aynan shu yo'nalishdan tashilgan. Bu degani aynan bu yo'lakda nafaqat temir yo'l nuqtai nazaridan, ya'ni u qurilishi va bitishini kutgunga qadar hozirgi kunda ham avtotransport yo'nalishi orqali bu yo'laklarni jadallashtirib va ishlashi ta'minlanmoqda desak bo'ladi. Xo'p, keling, savdo aylanmasi haqida ham gaplashamiz. Bugungi kunda savdo aylanmasi asosan qaysi mamlakatlar bilan yaxshi yo'lga qo'yilgan? Umuman olganda, O'zbekiston uchun eng muhim bu iqtisodiy hamkorlar albatta bu qo'shni davlatlarimiz. Bundan tashqari oladigan bo'lsak, bizda o'sha iqtisodiy jihatdan muhim bizning hamkorlarimiz bor. Bu o'sha ular ichiga o'sha Rossiya kiradi, Xitoy bor, Turkiya bor va bilamizki, bu davlatlar bilan to'g'ridan-to'g'ri yo'lak aloqaga kirish uchun albatta o'sha Sayfuddin aka aytib o'tganlaridek qo'shni davlatdan o'tib keyin kirishimiz kerak va o'sha aloqalarni yana rivojlantirish uchun albatta bu transport yo'laklarimiz. Keling, mening ham fikrimni eshiting. Mana aynan shu masalada to'g'ri aytyapsiz, Rossiya bilan yoki qo'shni davlatlar bilan iqtisodiy aloqalar muhim, lekin tadbirkorlik nuqtai nazaridan yuqori qo'shimcha qiymat qo'yiladigan mahsulotlarni eksport qilish uchun istiqbolli joylar bu Yevropa, uzoq bo'lsa ham Amerika, Shimoliy va Janubiy Amerika, Yaqin Sharq davlatlari va Uzoq Sharq davlatlari, xususan Yaponiya, Vietnam, Malayziya va Koreya davlatlari. Bu birinchi tomondan mahsulotlarimizni ularga eksport qilish, yuqori qiymat orqali ko'proq O'zbekistonga valyuta oqimini tashkillashtirish. Ikkinchi tomondan aynan o'sha Malayziya kabi davlatlarda xomashyo juda ham arzon. Endi siz aytganingizdek, uni tezkor va arzon narxda mahsulotlarni, xomashyoni olib kelib O'zbekistonda qayta ishlanadigan bo'lsa, u narxi arzonroq bo'ladi va xuddi shu mahsulotlarni tezkor va arzon yo'lda logistika orqali eksport qiladigan bo'lsak, xorijiy bozorlarda raqobatdosh mahsulot bo'ladi. Sifat darajasi ularni talabiga mos keladigan bo'lsa, O'zbekiston iqtisodi juda ham tez rivojlanadi. Va albatta, qo'shni mamlakatlar bilan aloqani yaxshilash haqida gapiryapmiz va savol tug'iladi. Aynan qo'shni mamlakatlar bilan qanday farqlarimiz bor? Aynan logistika masalasi bo'yicha. Farqli tomonlarimiz bormi? Endi yo'q, men marhamat, yuqorida fikrlaringiz davom ettirib qo'ysangiz bo'ladi. Yuqoridagi intellekt sun'iy intellekt savolga qo'shimcha qilmoqchiman, chunki sun'iy intellekt bu taxminan bir 100 million kishini fikrini hisobga olib, obrabotga qilib chiqarganda internetdagi ochiq ma'lumotlarga asoslangan. Endi yuqori iqtisodiy tomonlarni aytib o'tishdi, bir tomoniga aytishimiz kerak. Biz uzoq 100 yillardan buyon okeandan kesib tashlangan edi. Bizda birinchi strategik imkoniyat paydo bo'ladi, demak, Hind okeaniga chiqish. Biz yaqin yillarda u yerda o'zimizning portlarimizga ham ega bo'lamiz. Bu strategik ahamiyati. Ikkinchidan, mana shu ham Pokiston, ham Hindiston ham qisman, Afg'oniston va Markaziy Osiyo davlatlarini bir-biroviga madaniy jihatdan, ilmiy jihatdan, ma'rifiy jihatdan
odamlarının bordi kellisini deylik ochirish nuqtai nazardan yangi imkoniyatlarni beradi. Yangi savdo hamkorlari beradi bizga. Ham yangi savdo hamkorlari, ham deylik o'zaro insoniy aloqalar. Eng asosiy strategik ahamiyati shundaki, mana Afg'onistonda uzoq yillardan buyon mojaroli deylik holat bo'lyapti. Bizning prezidentimiz bundan keyin Afg'onistonni mojarolar o'chog'i emas, balki bunyodkorlik o'chog'i sifatida qarash kerak deb bir yangi tashabbus bilan chiqqandi. Shu amalga oshyapti. Mana shu nuqtai nazardan Afg'onistonda ham o'ziga xos infrastrukturalar paydo bo'ladi. Yangi qo'shimcha ish joylari paydo bo'ladi. O'zaro hamkorlik natijasida bir mana shu mintaqada bir o'ziga xos yangi makon yaratiladi. Bu ham mana shu deydik, yuqorida intellekt tomonidan berilgan savolga o'ziga xos javob deb o'ylayman. Rahmat katta javoblar uchun va biz birozdan so'ng yana qaytamiz, bizda qisqa tanaffus. Qaysi davlat tajribasi biz uchun foyda beradi? Aholidan kelgan savollarga javob va O'zbekiston logistika xabiga aylanishi mumkinmi? Biz ko'rsatuvning keyingi daqiqalarida ayni shu mavzularga to'xtalamiz. Tadbirkorlarni eksport-import borasida qiynayotgan muammolar, yangi temir yo'l liniyalari kimning foydasiga ishlashi kabi dolzarb savollarga javob izladik. O'tgan daqiqalar ichida tadbirkorlarni eksport-import borasida qiynayotgan muammolar, yangi temir yo'l liniyalarining kimning foydasiga ishlashi kabi dolzarb savollarga javob izladik. O'zbek logistikasidagi aniq raqamlar ochiqlandi va kelajakdagi rejalarga oydinlik kiritdik. Renessans minbari, muhokamalar markazi. Renessans minbarida muhokamalar davom etadi. Va jonli efirdaligimizni yana bir bor eslatmoqchimiz. Siz ham o'z savollaringizni yo'llashingiz mumkin. RTV minbari bot manzillarimiz ochiq va tanaffusdan so'ng bir savol bilan yuzlanmoqchiman. Hozir biz o'z mahsulotlarimizni boshqa mamlakatlarga olib chiqish haqida, dengizga olib chiqish haqida ushbu loyihalar orqali aytdik, lekin mana shu yuqorida ta'kidlangan loyihalar ishga tushadigan bo'lsa, nafaqat o'z mahsulotlarimizni, balki boshqa xorij mamlakatlarining mahsulotlarini o'tkazish orqali ham, tranzit orqali ham yaxshigina iqtisodimizga foyda keltirishimiz mumkin, to'g'rimi? Albatta, chunki hozir e'tibor beraylik, mana Xitoy iqtisodiyoti haddan tashqari o'sib boryapti va Xitoy uchun bir katta muammo o'zini mahsulotlarini yaqin qisqa yo'ldan jahon bozoriga olib chiqish, ayniqsa Rossiyaga olib chiqish, deylik, Yevropaga olib chiqish masalasi turibdi. Bu Xitoy uchun eng yaqin yo'llardan bittasi hozirgi paytda Markaziy Osiyo orqali o'tib borsa bo'ladi. Bundan biz o'zimizni yuqoridagi foydadan tashqari tranzitdan juda katta foyda olamiz. Chunki har bitta davlat qadimdan ham mavjud o'zining territoriyasidan o'tgan tovarlar uchun yo yo'llar uchun foyda oladi. Ikkinchidan, mana shu yo'llarni qurilishi uchun investitsiyalar kirib kelishidan ham biz foyda olamiz. Chunki u mamlakatlar baribir kiritishga olib keladi. Va undan tashqari o'sha tranzitdan tashqari yangi texnologiya kirib keladi, yangi madaniyat kirib keladi birgalikda. Va o'z navbatida yana bir narsaga e'tibor beraylik. Hozir Rossiyada Yevropaga chiqish umuman to'xtadi. Rossiya yo'l qidiryapti. Va o'z tovarlarini yaqin qisqa muddatda masalan Xitoyga yetkazib berish yo'llarini qidiryapti va harakatga solishga harakat qilyapti. Biz nima uchun foydalanmasligimiz kerak bundan hozir? Iqtisodiy jihatdan o'sha deylik, haligi tranzit orqali o'tganda biz bu tomondan ham foyda olamiz. To'g'ri. Men yana qo'shimcha qilmoqchi edim, mana diversifikatsiya haqida gapirdingiz. Aynan shu nuqtai nazardan bugungi bo'layotgan dunyodagi siyosiy jarayonlar O'zbekistonda siz aytganingizdek xab bo'lishga juda qulaylik yaratadi. Chunki har xil sabablar ko'ra Eron kabi yoki Rossiya kabi davlatlarga qo'yilgan qanaqadir iqtisodiy taqiqlar O'zbekistonda mavjud emas. O'zbekiston har bir davlat bilan bugungi kunda yaxshi ijobiy munosabatlar, iqtisodiy munosabatlar o'rganilgani o'rnatgani sababli bugungi kunda o'sha davlatlarni, bilasizmi, diversifikatsiyani o'zi qisqa qilib aytadigan bo'lsak, yetakchi yirik davlatlarni qaysi bir davlatlar ularga iqtisodiy tomondan qaram bo'lmasligi uchun har bir davlat bilan bir xil munosabat o'rnatilishi. Shu nuqtai nazardan O'zbekiston juda ham to'g'ri siyosat olib boryapti. Ya'ni qo'shni Xitoy, qo'shni Rossiya va uzoqdagi Amerika kabi davlatlar bilan bir xil munosabatda. Ko'p vektorli degan siyosat nafaqat siyosiy nuqtai nazardan, iqtisodiy nuqtai nazardan ham qo'l keladi va bu aynan O'zbekiston uchun, iqtisodini o'stirish uchun, agar logistikani chiroyli qilib yo'lga qo'yadigan bo'lsak, katta imkoniyat beradi. Bobur aka, rahmat javob uchun va biz logistika xabiga aylanishimiz imkoniyati, Markaziy Osiyoda bizning imkoniyatimiz qay darajada deb hisoblaysiz?
Umuman olganda O'zbekistonda juda ham katta potensial bor bu sohada. Agar men o'zimni subyektiv fikrim so'raydigan bo'lsangiz, O'zbekiston oldida hozir tarixiy imkoniyat turibdi. O'zbekiston nafaqat sharqni g'arbga bog'lovchi, balki shimolni ham janubga bog'lash imkoniyatiga ega. Bilamiz, o'sha yuqorida aytganday, Rossiya Yevropa bozorlariga kira olmaydi va Rossiyaga nisbatan o'rnatilgan sanksiyalar tufayli Rossiya hududi orqali yuk olib o'tish juda ham qiyinlashgan. Bu o'z navbatida Markaziy Osiyoni ahamiyatini oshiradi. O'z navbatida Xitoy uchun eng katta iqtisodiy bozor bu Yevropa hisoblanadi. Xitoy ham Yevropa bozorlariga chiqish uchun aynan Markaziy Osiyo hududi orqali, jumladan O'zbekiston hududi orqali o'tishi mumkin. Agar bu ishlar potensialdan to'g'ri yo'lga qo'yilsa, Markaziy Osiyo davlati O'zbekiston o'sha 13-15 asrlarda Markaziy Osiyo butun dunyo tarixida oltin davri degan o'sha davrga erishish uchun qo'yilgan ilk qadamlardan biri deb hisoblanadi. Tushunarli va bizda bu borada lavha bor. E'tiboringizni monitorga qaratamiz. Transport va logistika. Ayni shu yo'nalishdagi reytingi yuzlanganda umumiy hisobda Germaniya, Shvetsariya, Niderlandiya, Singapur va Belgiya kuchli beshlikni egallaganini ko'rish mumkin. Ammo dengiz transport shahri hisobotida keltirilgan faktlarga ko'ra, Xitoy, Yaponiya, Singapur, Birlashgan Arab Amirliklari va Panama yuqori o'rinlarni egallagan. Dengiz porti rivojlanishiga ko'ra birinchilikda turgan Xitoy misolida gapirsak, ushbu davlatning dengiz portidagi umumiy konteyner aylanmasi 249 million TEU, ya'ni 20 fut ekvivalent birlikni tashkil etadi. 2022 yilda dengiz orqali tashilgan umumiy mahsulotlarning 94% ulushi ham ayni shu Xitoy, Yaponiya va Janubiy Koreya ulushiga to'g'ri kelgan. Umumiy hisobda transport logistika sohasida birinchi deya qaralayotgan Germaniyada barcha yo'nalishlar rivojlangan. Misol uchun tranzit. Germaniya Yevropa ittifoqidagi eng yirik tranzit mamlakatlaridan biri hisoblanib, yuk transporti bo'yicha markaziy rolni o'ynaydi. Bundan tashqari mamlakat dengiz portlari, jumladan Gamburg porti kabi yirik hajmda yuklarni qayta ishlashga qodir. Logistika xizmatlari, dunyoga eng mashhur logistika kompaniyalari va yukni tashishdan tortib to kompleks zanjirli ta'minot xizmatlarigacha bo'lgan takliflar mavjud. Va lavhani tomosha qildik. Lavhadan kelib chiqqan holda savol bermoqchiman. Biz hozir transport logistika tizimi haqida ko'p gapiryapmiz va shu bo'yicha aynan boshqa mamlakat tajribalaridan foydalanyapmizmi yoki qaysi mamlakat bilan hamkorligimiz bor? Endi O'zbekistonni transport logistika salohiyatini, ya'ni siyosatini olib borishdi. O'zbekiston Respublikasi avvalambor tarixan uje mavjud konsepsiyalarga asoslanadi, ya'ni Birlashgan Millatlar tashkiloti doirasida qabul qilingan xalqaro konvensiyalar va metodologiyalar. Bundan tashqari BMTning ichki transport qo'mitasi bu tasarrufida amalga oshirilgan berilgan metodologiyalar asosida O'zbekiston Respublikasi o'z milliy transport modelini yaratadi, ya'ni logistika modelini. Bu birlamchi bir fikr. Undan tashqari xalqaro boshqa g'arb davlatlarini amaliyotini inobatga oladigan bo'lsak, har bir davlatning logistika potensiali va uni erishgan yutuqlari unikal hisoblanadi. Uni geografik joylashuvi, davlat rivojlanganligi nuqtai nazaridan qabul qilingan va logistika nuqtai nazaridan ishga amalga oshirilayotgan siyosati o'z davlatining o'zida. Shuning uchun biz ko'proq g'arb davlatlaridan, mana hozirgi kunda Germaniyani misol qila olamiz. U DB Schenker kompaniyasi bilan O'zbekiston juda ham do'stona va qalin nima o'rnatgan, hamkorlik o'rnatgan, hattoki shu O'zbekiston haydovchilarini bu yerda tayinlash, logistika mutaxassislarini tayinlash, O'zbekistonda o'qitish va Germaniyada o'qitishgacha olib borilgan masalalar o'z ichiga olgan. Undan tashqari mana Xitoy Xalq Respublikasi bilan Janubiy Koreya bilan aynan logistika sohasidagi metodologiyalarni O'zbekiston hududiga kiritish va O'zbekiston logistika siyosatida amalga oshirish bo'yicha bir qator ishlar shu davlatlar bilan hamkorlikda amalga oshirilmoqda. Undan tashqari bir qator xalqaro fondlar, xalqaro forumlar, ya'ni xalqaro transport forumi bor. Tinch Osiyo okeani, Tinch okeani va Osiyo davlatlari uchun transport forumi bor. U doirada ham muayyan ishlar olib boriladi va ular ham o'zi ishlab chiqqan metodologiyalarni rivojlanayotgan davlatlarga tatbiq etishda amaliy yordamini ko'rsatadi. Bu davlatlar muayyan bir kerakli qismini o'zgalib, o'zini milliy
instrumentariyasini, ya'ni logistika transport instrumentariyasini ishlab chiqardi. Va ushbu forumlarda ishtirokimiz, xorijiy mamlakatlar bilan muloqotlarimiz ham bizda o'ziga xos tajriba to'plash imkoniyatlarimizni yaratyapti va bizda yurtdoshlarimizdan kelgan audio savol bor, eshitamiz. Assalomu alaykum. Men logistik kompaniya ochmoqchi edim. Shu masalada qanaqa hujjatlar tayyorlash kerak, litsenziya masalalari bo'yicha savol bermoqchi edim. Kimga murojaat qilish kerak mana shu masalada va nima maslahat berasizlar? Aha, demak, litsenziya masalasi bo'yicha. Da, litsenziya masalasi yuzasidan xohlagan paytingiz 1167 call centerga murojaat qilishingiz mumkin. Qo'ng'iroq bu transport vazirligining call center hisoblanadi. Undan tashqari, agar siz qiziqish bo'ladigan transport vazirligi, ya'ni Zulfiya xonim ko'chasi 3-uyga kelsalar, batafsil ma'lumotlarni hammasini bizga berishga tayyormiz. Saytlar ham bormi ijtimoiy tarmoqlarda? Albatta, Mintrans.uz saytimiz bor. U yerda O'zbekiston Respublikasining transport siyosati va logistika bilan bog'liq bo'lgan barcha normativ huquqiy baza kiritilgan va doim yuritib monitoring qilib boriladi. Shuning uchun bir savol bo'ladigan bo'lsa, u yerga murojaat qilishlari mumkin va batafsil javoblarni olishlari mumkin. Katta rahmat javoblar uchun va bizda navbatdagi savol yana bir sun'iy intellektdan. Bugun dunyoda ko'plab logistik kompaniyalar rivojlangan. Masalan, FedEx Corporation. Bu kompaniya ko'p tarmoqli yetkazib berish xizmatlari bilan dunyo bo'ylab tanilgan, shu jumladan ekspress pochta va og'ir yuk tashish xizmatlari bilan shug'ullanadi. O'zbekiston jahonning qaysi kompaniyalari bilan hamkorlik qilmoqda? Yuqorida umuman logistika bo'yicha hamkorliklarni aytdik. Endi savolni biroz boshqacharoq qo'ymoqda. Bu savolga javob bera olamiz. O'zbekiston Respublikasi yuklarni, ya'ni har xil turdagi yuklarni juda ham katta yirik kompaniyalar bilan tashuvlarni amalga oshiradi. Bu yerda biz misol qilib ola olamizki, MSK kompaniyasi bor, FESCO kompaniyasi bor, Duinbeck kompaniyalari bor, ADPort, DB World kompaniyalari bular juda dunyodagi salohiyatli transport kompaniyalari hisoblanadi. Ular bilan to'g'ridan-to'g'ri O'zbekiston Respublikasi logistika kompaniyalari munosabat o'rnatgan va hozirgi kunda har xil tipdagi yuklarni tashish imkoniyatiga ega. Qachon, yaqindan berimi? Yaqin 2-3 yildan buyon. Men bekorga bu savol berganim yo'q, chunki bugungi kunda hozir oxirgi 7 yilda tashish mahsulotlarini tashish juda ham katta o'sish bo'ldi. Bekorga emas, chunki iqtisod o'sib boryapti. Bu islohotlarning mevasi desak bo'ladi. Oddiygina nafaqat dunyodagi yetakchi logistika kompaniyalar bizga qiziqish bildiryapti. Oddiygina bugungi ertalabki yig'ilishda oldingi vaqtda bor yo'g'i bitta O'zbekiston havo yo'llari orqali amalga oshirish mumkinda avia tashuvlarni. Bugungi kunda 8 ta kompaniyani vakillari qatnashdi va har biri muqobil o'zini nimalarini taklif qilishdi, variantlarini. Ularni orasida tanlash imkoniyati bu raqobat va albatta narx-navoni tushishiga olib keladi. Tushunarli. Yana bir qo'shimcha qoida aytmoqchimanki, nogabarit, ya'ni og'ir yuklar haqida gap ketdi. O'zbekistonning yirik kompaniyalaridan biri Centrum kompaniyasi bor, Centrum Logistics holding kompaniyasi, Mammut kompaniyasi bor. Ya'ni Gollandiyaning eng yirik va o'ta og'ir yuklarni tashishga mo'ljallangan kompaniya bilan keng hamkorlik o'rnatgan va O'zbekistonga olib kirilayotgan deyarli ko'p hajmdagi yuklarni aynan shu kompaniyalar hamkorlikda hozirgi kunda yetkazib berishni amalga oshirmoqda. Va bir necha yillar davomida Afg'oniston tinch mamlakatlar qatorida bo'lmagan, tinchlik sekin-asta o'rnatilmoqda. Bu esa bu yuqoridagi loyihalarning yanada jadallashishiga ham turtki bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Albatta, qayerda iqtisodiyot rivojlansa, qayerda qo'shnilar bilan hamkorlik bo'lsa, o'sha mamlakatda bunyodkorlik ishlari bo'ladi. Mana bu amalga oshirilayotgan ishlarning natijasi sifatida aytish mumkinki, nisbatan keyingi yillarda Afg'onistonda vaziyat o'zgargan, ijobiy tomonga. Ko'p mamlakatlar bilan ochiq siyosat olib borishga yangi hukumat harakat qilyapti. Deylik, undan tashqari iqtisod sohasida, masalan, shu butun dunyo jamiyati tomonidan bir qancha talablar qo'yilgan yangi hukumatga, baribir bajarishga shuni harakat qilyapti. Oxir oqibat shu afg'on xalqi uchun, Afg'onistonda o'sha barcha korxonalar ishlashi uchun, yangilar paydo bo'lishi uchun harakatlar qilyapti. Keyingi paytda biz Afg'onistonda, masalan, ayniqsa shu Markaziy Osiyo davlatlari bilan, O'zbekiston bilan iqtisodiyot sohasida, transport sohasida, energetika sohasida bo'lgan hamkorlikni rivojlantirishga intilish 2-3 barobar ko'paygan. Bu ham demak, shu olib borilayotgan siyosatning
munosabatning ijobiy tomonlari deb qarash kerak. Bizning fikrimizcha bu rivojlanib boradi. Afg'onistonda shu yaqin 5-10 yil ichida katta-katta ijobiy o'zgarishlar bo'lishi kutilmoqda. Xo'p, umuman olganda Bobur aka, afg'on bozori O'zbekistondan qanday ko'proq qaysi mahsulotlarni olishadi? O'sha bir necha kunlar davomida Afg'onistonda bo'ldingiz, o'zingiz guvoh bo'ldingiz, tadbirkorlar bilan suhbatlashdingiz. Albatta, oziq-ovqat mahsulotlariga qiziqish katta, chunki juda ham baribir birinchi navbatda oziq-ovqat, lekin shu bilan birgalikda u yerda sanoat aytarlik rivojlanmagan, juda ham sust. O'zbekistondagi ishlab chiqariladigan mebel sanoatida ishlatiladigan mahsulotlarga qiziqish bo'ldi. Yoki bo'lmasam boyi ta'kidlaganimdek, elektronika mahsulotlari oldingi qadimgi davrlarga nisbatan mutlaqo boshqacha muhit. Endi albatta o'ziga xosligi bor, lekin Wi-Fi yoki televideniya kabi hozir bemalol o'sha zamonaviy ravishda qiziqishyapti. Endi bu faqatgina u yerda bizni O'zbekistonning mahsulotlariga qiziqishdan qat'iy nazar, ular hamkorlikni ham istashyapti. Ya'ni qo'shma korxonalar, investitsiya kirgizish masalalarida qiziqish katta, lekin bu masalada ozgina qiyinchiliklar bor. Lekin ulardagi hozirgi paytda xom ashyoga asosan talabgorlar Xitoy Xalq Respublikasi va qo'shni davlatlar. Biz ham ular bilan hamkorlik yo'lga qo'yib, aksincha ulardagi xom ashyoni olib, hamkorlikda ishlab dunyoga eksport qilishimiz mumkin. Bitta oddiygina misol, Yevropa davlatlari bajonidil ularni quruq meva mahsulotlarini import qilayotgan ekan. Ya'ni ularda o'sha qo'yilgan laboratoriyalar ularni talablariga javob berar ekan. Shuning uchun shu kabi sohalarda biz hamkorlik qilsak, albatta yaxshi. Katta rahmat javob uchun. Qisqagina qo'shimcha qilib o'tmoqchi edim. Afg'oniston bo'yicha mana prezidentimizning tashabbusi bilan shu birinchi marta Termiz shahrida Afg'oniston uchun bir yirik tizimli bir markaz tuzildi. Ko'p qismlari yuqorida aytildi. Bir muhim jihati bor shu yerda. Hozir shu yerda afg'on yoshlari uchun o'quv markazi tashkil qilingan. Hozir Birlashgan Millatlar tashkilotining va boshqa xalqaro tashkilotlar ham yordam beryapti bu yerda. Shuni kengaytirish vazifasi turibdi. Sabab shundaki, hozir afg'onlarda kelib shu yerda o'qish, kasb o'rganish, ayniqsa o'sha yuqoridagi aytilgan transport sohalarida, yangi ekonomika sohasida, ilg'or texnologiyalar bo'yicha o'sha yerda darslar tashkil qilingan va shunga o'rganish juda ham yuqori. Oldingi yillardan solishtirsak, hozir u yerga kelayotgan talabalarning soni bir necha bor oshgan, hatto ular kelayotganlari o'rtasida konkurs bor hozir. Va mana shunday do'stona aloqalarning o'rnatilishi va jadal harakatlar oxir oqibatda yuqorida tilga olingan loyihalarimiz amalga oshishiga, to'liqonli amalga oshishiga olib keladi albatta, to'g'rimi? Albatta. Katta rahmat va biz davlat va jamiyat manfaatlari uchun aytiladigan har qanday fikr egalariga jonli efirda minbar berishga doimo tayyor ekanligimizni ma'lum qilamiz. Renessans minbari sizning ham minbaringiz, har kuni soat 20:00 da jonli efirda Renessans minbarida ko'rishguncha salomat bo'ling. Katta rahmat.